Целый, бля. Sizlar o'sha man Monster Uzb, bugun sizlar bilan man yana o'sha odamlarga narsa tashlashni yana boshladik, jigarlar. Agar yana kimni omadi bo'lsa, vash tashlab beraman. Omadi kelgan odamlarga tushadi faqat. Kerak edi bu menga hozircha. Va jigarlar, mana o'yinimizga ham kirib oldik. Har doimgidek bot akkauntdamiz. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Hozirchalarim qani mani? Bot skinda qo'yibman-ku, o'zimga yo'q juda. Mana. Buni bitta qo'yib yarashmaydi, emas. Mana hakikisi. Mana qo'ydik. Qo'shib qo'yildimi? Oh man, Ha, qo'yilmabdi. Opa. Endi qo'yamiz. Buni ko'pincha odamlar mashina qo'yyapti. Buni ham qo'yamiz. Buni ham qo'yamiz. Buni mana to'g'ri Oh qo'ydik. Man, I should have finished those deep fried. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. E'tibor bermaysizlar. Starving. Bobom buni Oh ko'ryaptilar. Man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Qanday? Gol, gol, gol urdim, gol Oh urdim. Man, Ko'rdinglarmi? I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Va o'yinga ketdik. Gol. Xo'p, jigarlar, mana o'yinga ketyapmiz. Xo'p. Ketdik. Xo'p. O'yinga ham kirib olibman. Endi odamlarga prank qilishda davom etamiz. Yo'q, prank emas, bot. Masalan, odamlarga narsa tashlaymiz. Xo'p, emotsiya qilish shart emas. Birinchi mana bu qiz. Opa qolsangiz, чётко narsalar beraman. Ha, bunaqa bo'lib qolibdi-yu. Nima qilamiz endi? Ye, mana ikkala bitta uzibini topdik. Beta o'ynayman. Qani u bola? Narsa tashlab beraman aka, qanisiz? Yo'q, omad kelmadi bolani, o'zbek ekanda. Ey, ey, ey. Manmi? Nima? Nedir bu? Fishmi? Mana shu bolada beramiz. Xo'p, unda hozir tushataman. Wifi tagiga borganim. Unga boshqatdan kirib chiqishimga to'g'ri keldi. Xo'p. Ye, nima bu? Opa. Birinchi mana boladan boshlaymiz. Oh, mana. Oshlandi endi bu bola. Aka, olsangiz shu kazasga narsa olaman. Ey, bilan maza qilasizlar, ey. Bunaqa emotsiyadan ham zo'rini tashlab beraman. Endi bunga har kun 10 ta 10 tadan tashlaymiz. 2 ta, 3 ta bo'ldi, endi 4 ta bo'ldi. Kim omad kelsa oladi. Xo'p, 3, 4 ta. Mana bilan 5 ta. Ola qoling. Mana 5 ta. Xo'p, yana kim? Tamam, bu bacha bilan. Ey, qochma. 2 ta qoldi, 6 ta qoldi. 7 ta. Lan qiz, lan qiz. 8 ta. 9 ta, oxirgisi, oxirgi odam kim? Bu men bu bola. Xo'p, ketdi endi bularga boshqa berishga. Faqatgina 3 tasi olibdi akalar. Xo'p, menga farqi yo'q. 3 tasi bo'lsa 3 tasi. Mana shuni tashlab beraymi? Bitta tashlab ko'raychi. Mana shu bolaga ketdi. Olmaz yetmas ekan. Ye, be, olmaz yetmaydi ekan. Xo'p, boshlandi bittasi. Mana bu bolaga bitta birinchi emotsiya tashlab beramiz. Xo'p, ikkinchi kimga? 5000ga olmazga yaxshi, qimmat ekan uncha. Rosa bu qimmat. Buni tashlab beraman. Xo'p, meni ukam demayman. Ya'ni xo'p. Bu bolaga buni tashlab beramiz. Mazza qilsin bir. Mazza qilyapti-da bu bola. Xo'p, endi nima, buni tashlab beramiz. Albatta angel tashlab beramiz bu bolaga. Tashlab beraman что-то. Tashlab ber. Yolg'onmi? Ha, mana. Qotyapti shekilli. Mana bu ham maska. Mazzami aka? Qaniydi manga ham shunaqa vajlar tashlasalar. Xo'p, uni o'zim ko'p qanaqa o'zim buni tashlaymi? Yo buni tashlaymi? Давай buni tashlaymiz. Mana shuni mos ishtoni ham bor edi bu yerda. Mana shunida, ha, shu edi. Lekin bu okaga man angel tashlayman. Buni tashlayman. Ha, qizlarga ekan u, bu sarig'ini tashlayman. Ketdi. O'g'il bolaga manimcha. Man oq krossovkani tashlayman. Ketdi mana. Hozir bitta bolani boshdayoq sarpa qildik. Endi bir cho'q boribdi o'zimda. Man endi bu bolaga, bu qizga ketdik. Bu qiz bo'lgani uchun to'g'ri qiz qilamiz buni mana. Qiz bolani keyin birinchi mana bundan boshlaymiz. Qiz bolani topish kerak. Mana tashlaymiz qizil bo'lgani uchun. Alo. Qo'li olmasa bo'ldi. Qizil. Yerga o'tiramiz. Bunga baribir qor yoqmaydi. Qizil qilsa beraman. Mana endi bunga emotsiya. Buni qo'yamiz. Mana ketdi opaga. Tepaga o'tiramiz. Qiz bolaniki bormi? Tabii qiz bolaniki yo'q, shuning uchun mana bu yangi yil o'tgan bo'lsa ham, hop. Shunaqangi bu yerda ham qiz bolani yo'q shekilli, shunga men bu qizga jo'kar desa beraman. Qo'rqib ketsin bir. Xo'p, niqob. Niqob opaga nima kerak? Kiyim. Kiyim opaga buni tashlab beraman. Qiz bolanikiga o'xshagani uchun. Ishton qiz bolaniki nima bu? Ha, qiz bolaniki. Ketdi. Endi krossovka. Oq, конечно. Vajigallar bugun ham odamlarga narsa tarqatdik. I should have finished those deep fried chicken wings from last Yana kimga night. shunaqa narsalar kerak bo'lsa, men bilan bitta kartada o'ynamoqchi bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib, meni qo'llab-quvvatlab turish esdan chiqmasin. Xo'p, bularni cho'qib ko'ramiz. Keyingi balkim siz bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun menga obuna bo'lib, like bosib, meni qo'llab-quvvatlab turish esdan chiqmasin. Menga obunachilarim hech kim tashlamabdi. Like, подписка bosib, meni qo'llab-quvvatlab esdan chiqmasin. Unda video tugadi. Hammaga xayr.